təcrübə mutlaka buluş gerek. Məsələn deyilik, mən indi gündə, mənə keçikurun işim var, gündüz nəmə alışım gerek, özümdə qarışım gerek. Ağana bir yatmayayım mı? Hali, mən etkənimdik. Müzikantlar bilen kündə repetitsiya, kündə icra etilədi avaz, kündə işləydi. Mən dəm gerek bulədik, 2 gün, 3 gün verilədi dəm alışım üçün. Bu, mən 2-3 gün dəmdən keyingi bugün raspevkamıdır bugün. Bu yana açılıp getirdi. Oşan üçün konsertdən aldın bir gündən verilədi. 2 gündən köplük qılıb avaz oturuşdu başlaydı. Raspevka mutlaka buluş gerek. Bunu uzunca, şimdi həmmənin uzun anıqası var da yolu. Şu hayatta nima deydi? Xo qilsam ham bundan qolasa ham o'rnimdan turib ketishim avvalalloh mana shu tajriba, o'sha Alloh bergan tajriba bilan, shu qiyinchilik bilan sabrni orqasidan kelib chiqilgan narsalar mevasi. Sabrni mevasi. Agar men yig'lab san'atni tashlab yorganim deydi, men agar xafa bo'lib, yig'lab orqaga qarab tisarilsaydim, men bugungi kunda sahnada bo'lmas edim. Men ham pensioner san'atkor bo'lib o'tirardim. Vaholanki biz o'sha pensiya yoshida bo'lsak ham, biz sahnada biz hali menimcha o'li o'lgunimizgacha hali uncha-munchasiga joy berish niyatimiz yo'q. Ishlayapmiz. Endi qaysi san'atkor o'rnini kimdir egallashi mumkin, lekin men Yulduz Usmonovaning o'rnini kimdir egallashini tasavvur qila olmayman. Lekin bilasizmi? Men ko'pincha aytamanki, ruschada qilayotganda быть не талантливым, тоже надо быть уметь талантливым. Ovqatni buzish uchun ham qo'shilib, buzish uchun ham talant kerak-da. Bu talant yo'g'idan bo'lmaydi. O'sha zarar kulanda o'zini kasbini tanlamagan, o'sha harakatchanligi bor, xarakter nastinligi borda, lekin bu o'zini kasbini tanlamagan, ovoz yo'q. San'atdagi bir anaqa yo'q, bir psixologiya yo'q, odamlar bilan muloqot yo'q. Haligi balkim zo'r oshpaz yo chevar bo'lish kerak, lekin san'atga kelib qolgan. Yuraveradi unisini intriga qilib, bunisini intriga qilib, anu polvonga borib, mana polvonga borib, u yerdan bermaydi. Men sizga bir narsani aytayman. San'at shunaqa narsa. Sen ishlaysan, har bir ishni bismilloh deb boshlagandek, san'atni ham bismilloh deb boshlaysan, ana u inekin Allohdan barakat bo'ladi. Lekin sabr meyve sabr bilan bo'ladi. Uni voy ana meyve kirib turdi, yugurib uzvomaslik kerak. Ko'pincha voy mening ovozi yaxshi ekan deb uzvolasanda, u 20 yoshda ovozsiz bo'lib yetiladi. Chunki oyog'i yerdan uzilib qoladi ta'lim. Ha, osha chunki tog'raga sop qo'yishgan bo'ladi. Hali satmoqchi sovg'a qilingan bo'ladi-da. O'shaning uchun hayotda sovg'a kerak emas, Allohning sovg'asidan qo'ymasin. Men o'zim mamnunman hayotimdan, kechib o'tgan kunlarimdan. Lekin endi ham mana shu zamonlarda, endi ham mana shu omon-omon podshoyimiz davrida men orzu qilganman. Mana bu kungi kunda mardu maydon. Chiq qo'lingdan kelsa bo'l, qo'lingdan kelmasa bo'shatib qo'y. Endi men bu borada aytmoqchiman. İşleyen işleyipti. Mesela sanatkarlık için. Hem bana uzun oranı var. Her bir sanatkarda uzun oranı var. Rızkıyan var. Rızkıyan var. Lekin uzunu bilgen, kadir kıymetini bilgen, tam verip çekege sürülgeneyen var. Tam vermeyi, çekege sürülmeyi, ağzı bununla konup, hiç bala bulmayı yürgenlerim var değil mi? Şunun için maitmakçı bugünüm. Bu sanat şuna kadar çıranmaydı, hareket kılış gerekiyor. Lekin motivatsiya boshqa narsa, lekin kimgadir kimidir boplash uchun san'at bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Men ana uni boplashim kerak. Men ana uni tupurib o'tishim kerak. Sen hech kimmasan tupurib o'tgani. Sen ijodiy bilan ko'rsat, xalq xohlasa seni tomosha qiladi. Xohlasa bilet sotib oladi. Xohlasa sotib olmaydi, uyiga biletni profsoyuz orqasidan olib borib bersang ham, xohlasa keladi, xohlasa kelmaydi, xohlasa kelsa ham o'rtadan chiqib ketib xohlaganini qiladi. Shuning uchun san'at mardu maydon deb aytaman. Buni to'g'ri tushunish kerak. Buni ana meni boplash uchun aytdi deb qabul qilmaslik kerak. Bu xatoyini tushunmasang nodonligingda qattadir ikkita orqaga, ikkita qadam orqaga olasizda, keyin bir qadam oldinga yurasiz. 10 ta konsert qilma, 20 ta qilma. 4 ta qil, 3 ta qil, 2 ta qil, sifatli bo'lsin. Odamlar talab qilsa,
yana bo'ladi. Men yana bir bor aytib o'taman, bizning konseptlar qanaqa bo'ladi. Mana shu yil bilet yetmaganlarga korxona deymizmi? Korxonalar oldindan bir yil oldin zayvleniya bo'ladi. Mana shu umuman shu bizni Nasr Shokirdan so'rab olsangiz bo'ladi, Nasr Shokirovich borlar. O'sha zayavkalari yotibdi. Yana yilga yo konsert bo'ladi yo bo'lmaydi, men qilmayman dedim. Undan keyingi bo'ladigan konsertga ham o'lmay qolsak, shuni bilib qo'yinglar deb zayavka berib qo'yilgan. Shuning uchun biz 10-15 tane e'lon qilamiz. O'shanga qarab turib, shunchasi bulka ketsa, shunchasi kassaga chiqar ekan deb. Uni hammasini 100% kassaga chiqarsang ketmaydi. Uni keyin majbur yo metroda tarqatasan yo anaqada tarqatasan. Loyiqa kelsin, nima qilasan ozgina? Yaxshi ko'rgani kelsin. Yaxshi ko'rgani kelsin. Gulzafa hozir aytdingiz-ku, san'atkor tan olishni bilish kerak-da. Sizni bugun o'zbek san'atida tan oladi. Lekin tan olmaydigandek ko'rsatganlar ham aslida tan berganda. Tan bermagan, bilaman. Aslida tan berib bo'lgan. Uni bilaman. Va siz kimga tan bergansiz? Menmi? Men to'g'risini aytsam, meni tabiatim shunaqaki, men hech kim bilan o'ralashmayman. Hech kimni ham eshitmayman. Eshitadiganlarim boshqa. Men masalan, deylik, men qiziq. Tojikistonda masalan, men qiziqda endi. Tojikistonda xalq narsalarini yaxshi ko'raman. Kulob, pomir narsalarini. Xalqona. Xalqona narsalarini. Alligi swing swing bilan choladi-da. Mana bir swing avaz qilamiz, bu ayrim anaqalarda swing bilan cholinadi, ajoyib ritmlari. Yaxshi ko'raman shuni. Ya'ni bo'lsam fazo deydimi, samo deydimi, alligi osmonga qarab aytadigan anaqalar bor. Shu anaqasi yoqadi menga. Darveshona. Ha, darveshona narsalari bor. Fazomi deydi. Ashnaqalarni yaxshi ko'raman. Umuman milliy narsalarni yaxshi ko'raman. Qozoq qo'shiqlari, qozoqlar o'zini qo'shiqlarining ko'pini qiymatini bilmaydi. Ming afsus. Men xafa qilish niyatida aytmayapman. O'zini xalq qo'shiqlari bor-u, shunaqa keng. Chunki ular kachevnik bo'lgan, ular kenglikni ko'rgan. Ular cho'lni ko'rgan, bepoyonlikni ko'rgan. Qo'shiqlari ham, bag'ri ham shunaqa keng edi. Men yaxshi ko'raman o'sha qo'shiqlarni. Tan beradiganim. O'sha qo'shiqlarni ayta olgan odamga tan beraman. Lekin ular menga tan berib turibdi hozir. Chunki men qozoq qo'shiqlarini shularni Akbayan, anaqalarini aytaman. Albatta, imkon qadar, aligi mana o'zbek aytyapti, shuncha yetadi, skidka qilinadigan maqsadda emas. Sevib aytayotganim bilinadi. Men sevib ijro etaman, sevmasam ijro etmayman. Yaxshi qo'shiq, xush ohang kishiga hamisha avvalo huzur baxsh etadi, ruhiy quvvat beradi. Parvardigor ato etgan iste'dodlar esa har qaysi millatni o'ziga xos bir iftixori. Chunki mana shu iste'dodlar tufayli millatni butun dunyo taniydi. Yulduz Usmonova haqida ham hamisha iftixor bilan gapirish mumkin. Chunki Yulduzxon milliy estradamizni rivojiga munosib hissa qo'shgan, o'z maktabini yarata olgan san'atkor deb bilaman. Albatta, hech kim narvonni shotini boshiga birdan chopib chiqib keta olmaydi. Har qanday elni nazariga tushish, uni duosini olish, hurmatiga, e'zoziga musharraf bo'lish bu mashaqqatli mehnatning mahsuli. Yulduz Usmonova
o'z ustida har bir qo'shig'i ustida juda jiddiy ishlaydigan san'atkor, jiddiy ishlaydigan hofiza. Yulduz Usmonova bilan hamkorligimiz boshlanganiga hademay 300 yil bo'lib qolar ekan. O'sha birinchi hali Buxoroda paytimda yolg'iz qolgan ayol o'zingga ishon degan she'rimiz birinchi qo'shiq bo'lgan. Undan keyin muhabbat yolg'onlari, essiz odam kabi qator-qator she'rlar qo'shiq bo'lib mana ha demak 80dan ham ortib ketibdi. Hamkorlik yaratilgan qo'shiqlarning soni xalq artistini reportajdagi qo'shiqlardagi matnlar. Bu davr ichida uzun hayotimdan ko'p-ko'p o'zgarishlar bo'ldi albatta. Toshkentlarda ijod davom etyapti. Ozmi ko'pmi ijodimiz xalqqa yetib bordi, kitoblar chiqdi. Yulduz Usmonova bilan hamkorlik qilganda aynan ayollar mavzusi. Biz doimo shunga urg'u berganmiz. O'sha birinchi o'sha qo'shiqdan tortib, hamkorlik yaratgan ijod mahsulidan tortib, o'sha yolg'iz qolgan ayol, kechalik qop ko'targan ayollar, mardikor ayollar, chetga chiqqan ayollar, ko'cha kezgan ayollar, ayol oshiq bo'lsa gar va hokazo, hokazo, hokazo va o'sha ko'ngil mavzusini ko'p tilga olganmiz. Hatto oxirgi keyingi yillarda yaratilgan yur, ko'ngil degan qo'shiqlargacha aslan shu dard, shu hammamizni qiynab turgan elni orasida bo'lgan ayrim shu muammolardir. Ayrim biz ziyoli sifatida istamagan, xohlamagan ba'zi bir holatlardir. Va ko'ngil kechinmalari, aslan ko'ngil kechinmalari endi muhabbatdir, mehrdir. Yolg'izlik, otining yolg'izlik hamisha ijodkorlarga xos bo'ladi. Shular kuylangan ko'p. O'shanda yosh edim bu qo'shiqni ijro etganda. Siz baribir tushunib ijro etgansiz. Lekin tushunib ijro etganman. Tushunmasdan eshitganman o'sha paytlarda men. Biz o'shanda yosh bo'lsam ham tushunib aytganman, lekin bizni bosib o'tgan yo'llar gapirsam o'tin yetmaydi deydi-yu, ko'mir ham yetmaydi. Qop ko'targan ayollarni ham, masalan deylik, uni ham fikri Bobur Bamurodga men aytardim, Muhammad Yusuflar bilan ishlardim, aytardim, dardimni ne bilan yozardi. Ideya deymizmi? Shu ayollarimizni qop ko'targani yoqmas edi. Og'ir botsa ham aytyapman. Og'ir botsa ham aytyapman, chunki bugungi kunda qiymatlarimiz ketyapti. Ayolligimiz yo'qolyapti. Qadriyatlarimiz yo'qolyapti. Men o'zim juda ham so'kinag'ich o'g'il bolaga o'xshagandim, mushlashib katta bo'lganman. Lekin ayollarning haqqi, huquqi uchun urush o'rganman. Qachon bo'lsa men ayollar bilan solidarniman. Lekin mana shu qiliqlariga men hech qachon bularga sherik bo'lmayman. Oila o'g'li yaxshi, bolang yaxshi. Balkim o'g'li seni maqtayotgandir bilmadim, lekin uni tuqqan onasi yomonmi? Men shu mushaqa gaplarni eshitsam yonib ketaman. Iloyo, kelinni qo'liga qaram qilmasin, ishlagan. O'shaning uchun hammasini o'zini joyiga o'tkazish kerak. Qozonini bo'lak qilib qo'ysa qozonini qaynatalmaydi. Men sizga aytyapman. Birovni qaynanasini udumini olgan erdi ob-havosini kilometrdan sezadi. Ana erdi gaht sen qo'lingga shunda qo'nadi. Chunki senda onasini ko'rish kerak. Psixologiya sizga kerak bo'lsa, hozir psixologlarimiz ko'p, kitobdan o'qib, chalaki chulpa. Tushunyapsizmi? Yo Qur'ondan olib kelishadi misollarni. Yo mana shularni aytish kerak. Mana shu qo'shiqlarda ham, mana shu qo'shiqchilarimizga ham mana shunaqa narsalar master klasslar balkim endi kerak, endi ham deb o'ylayman. Chunki psixologicheski tayyor emas. Tam berib orqaga surilish emas, tam berib ikki qadam orqaga qolasan, lekin to'xtamaslik kerak. Bir qadam, uch qadam oldinga yurasan. Tur qadam bo'ladi shunda. Ikki qadam orqaga yurasan, bir qadam, uch qadam yana oldinga yurasan. Bu shunaqa. Men ham hozir ikki qadam orqaga surdim o'zimni. Tushunyapsizmi? O'shanda masalan, deyman, yana yilga konsert beraman degan
Allah paşa o'zi biladi ertaga nima bo'lishini. Dam olib, ya'ni dam olish deganda bizga fikrimizga dam kerak. Fizikski ham, lekin ko'proq ma'noga. Bu konsertdan ziyoda konsert bo'lish uchun nima qilish kerak? Xalqda ichida ozgina yurib, ozgina informatsiya to'plashim kerak. Mana. Men qo'shiqni osmondan olmayman, xalqda ichidan olaman. Men Yulduzxonni so'z tilli bilishini alohida qadrlayman. Yulduz meni nazarimda kitob o'qiydi. Mana qarib mendan bir meni she'rlarimga asosida bir 60 qarib 60 ta qo'shiq aytgan bo'lsa, shuni bir 3-4 tasini biz maslahatlashib yaratmagan bo'lsak, qolgan barcha she'rlarni kitobdan o'zi tanlab olgan. Orom ohang bo'lib taralsa yaxshi. Qo'shiq xush kalomdan yaralsa yaxshi. Ibodat vaslida poklangan kabi vatandan so'z aytsa o'lmaydi baxshi. Shu ma'noda Yulduz Usmonovani vatan haqida aytgan qo'shiqlari, millat haqida aytgan qo'shiqlari, odamiylik haqida aytgan qo'shiqlari bu haqiqatda ham ko'ngillardan joy topgan. Yulduz Usmonovani qo'shiqlarida vatan vasfi bor, millat vasfi bor, muhabbat vasfi bor. Oshiqlarni ko'ngli bu qo'shiqlarda balqib turadi. Baxtiyor oshiqlarni, armon qalbi armonga to'la oshiqlarni oxini tinglaysan bu qo'shiqlardan. Mana Mahmud Toyirni yoshligida yoshligidan beri ishlaymiz masalanda, necha yilga qo'shiqlar. Lekin qanaqangi bir oliy janob odam she'rlarni qo'shiq bo'lsin deb yozmaydi. She'rlarni chiroyli qilib yozadi-da, dardlarni yozadi. Tushunyapsizmi? Mana sizga qo'shiqni yozmaydi-da. Buni albatta Yulduz Usmonova ijro etish kerak deb yozmaydi. Yo'q. Mana shu dunyo qo'shig'ini ham kitobdan topdim. Ay dunyo qo'shig'ini ham. Shunaqa mana Oxinjon Hakimovlar bo'lardi. Alloh rahmat qilsin. Ko'p mana Muhammad Yusuf, mana hozir mana Iqbol Mirzolar. Iqbol Mirzo ko'proq endi mana deputat bo'lib davlat ishida ishlagani uchun vaqti ko'p bo'lmayapti menimcha. Lekin yozish kerak shu odam. Shu odam yozish kerak. Qalami o'tkir edi juda ham. Keyingi anaqalarda davlat ishlari bilan ovora bo'lib, qalami sal o'tmaslashganini sezdim, lekin mustaqillikda o'tkirlab uchini chiqardim, yozdilar. Ozgina bir-birimizni qattiq gapirib muloqot qilib, endi achitib gapirasizmi, sastib gapirasizmi, qo'l berib olib chiqib ketish kerak o'sha tupikdan-da. Men ham davlat ishida ishlaganimda, deputat bo'lganimda tupikka kirib qolganman, ijodim to'xtab qolgan. Ashuncha qo'rqaman. Ijod to'xtab qoladi. Qiyin masala. Ikkovini olib borish qiyin masala. Shuning uchun deyarli imkonsiz desa ham bo'ladi. Hamma yaxshi qo'shiqlarni faqat Yulduz Usmonova ijro etayotganga o'xshaydi. Har bitta qo'shiq hit bo'lishi buni faqat mo'jiza deb o'ylaymanda men. Bu Allohdan bo'lgan narsa birinchidan. Ikkinchidan ham, uchinchidan ham, o'ninchidan ham boshi oxiri Allohdan. Lekin Alloh faqat ovoz bermagan. Faqat aql miya bermagan, his tuyg'u bergan. Menda juda ham his tuyg'ulim oshirib darajada sezgirman. Uni bizi oila ham biladi, kim atrofimga kelsa ham biladi. Odamlar uzoqda masalan endi shunchaki gaplashib o'tirgan bo'lsa, nima haqida gaplashib o'tirganini sezaman. Qay kayfiyatda bo'layotganini ham sezib o'tiraman, yuziga qarab emas. Umuman bilaman. Xudoim shunaqa xislatam bergan. Chunki men san'atkorman. Muxlislar qaysi biri muxlisu qaysi men o'sha buyuk konsertda ham aytdim, taniyman deb. Qaysi biri kelib olib, nima niyatda kelganini ham bilib o'tiraman, taniyman. Shunga ko'zim ham tushadi-da, shuncha odamdan-da. Ko'pincha ko'rmay qolaman. Anaqadan. Lekin mana shunaqa joylarga ko'zim bor. Bu ham bir xudodan bo'lmasa, men qattan men ja o'tkirligim, zehnim o'tkirligidan deyman. Shuni zehnimni ham Alloh bermasa, qattan zehnimiz o'tkir bo'ladi. Allohdan deb bilaman. Har yili o'sha shov-shuvli konsertlar, shov-shuvli qo'shiqlar, shov-shuvli ijoddan tashqari shov-shuvli chiqishlaringiz ham bo'ladi-da sizni. Endi isyonchi xarakterim bor-da mana. Isyonkorligingiz. Pand beradimi sizga? Pand beradi, lekin nimaga pand? Mana hozirgi zamonda shunaqa erkinlik tekkandan keyin endi erkinlik ekan deb oyoq osti qilib kelsa kelmasin 15 baqir chaqir emas. Ko'rgan narsamni aytamanmi? Qani undoq emas desa u boshqa gap. Ko'rgan narsani aytasanmi? Masalan, men shov-shuvli chiqish qilgan bo'lsam, hamma qo'rqib indamadi bankirlar haqida masalan. Mani qo'rqadigan joyim yo'q, qarzim yo'q. Men olgan bo'lsam beraman xudo xolasa.
Mani uyumdagilarga ham aytib qo'yganman. Mabodo olgan, mana aytgan, mana shuncha, mana aytgan, mana shuncha. Davlatga mana shuncha, mana bu yerda mana Nilufarxon borib o'sha yerda ishlab praktika qilib o'syapti. Nima uchun? Vaqtiki soatga kelsa, men bo'yin qolsam, Mansurjonga Alloh azasin bir gap bo'lsa, bular davomchi. Bular o'sha davlatni qarzini uzib qatdan kelgan qatiga ketishini bilish kerak. Tushunyapsizmi? Sistema shunaqa ishlash kerak. Mana birovdan sir qiladigan xonam yo'q. Bahodir yo'ldoshlikda gapi bor edi. Har bir inson o'z kasbi bilan go'zal. O'z kasbi bilan go'zal. Shunday sahnaga chiqib chiqganingizda yo aytganingizda daralat chiroyli qaytganingizda lekin yaxshi ko'rib ketasizlar uni. Uni xarakteri bilan nima ishing bor sani? Uni xarakteri bilan, uni kami ko'sti bilan, uni gapiradigan gapidan sani ishing nima? Eshitgin vazifani qil. U o'zining vazifasini yaxshi bajarib qo'yibdi-ku, bo'ldi, tamam. Qadriga yetaylik, shu Yulduz Usmonovani ham sherlarga jo'ribdi, Ulamjon qo'yibdi ham. Mana o'sha xayrlik, o'sha mayli hozir aytmay kirdi, Nuriddin Habro qilibdi ham. Yoşa Jo'rabek Murodov, Jo'rabek Nabiyevlar deb qadriga yetaylik. Nimaga Yulduz? Bu Yulduz Tamaraxonimni ham ko'rdi. Gahxoropani ham ko'rdi. Ma'lonni, Mamastakalarni ko'rdi. Tavaka Qodirovlarni ko'rdi Yulduz Usmonova. Ulardan olib qolgan asosi bormi aytadi. Shuning uchun qo'rqmaysan, chiqqanda bitta parda eshitib aytib ketaveradi hozir. Bitta pardani bersangiz bo'ldi, bitta tonda aytib ketaveradi. U voy, nima qilar ekanman deb o'tirmaydi. U ham hazdakam san'atkor emas. Hayotiy san'atkorlarni qadriga yetaylik va ularni hurmat qilaylik. Nima qilamiz ularni kami ko'sini oqtarib, ko'ylab, uni xarakteri bunaqa gapiraveradi. Ishing nima sani? Sen shuni borligiga Xudoga shukr qilgin, shu hayotni yashab turibdi. Qani Habiboxonova, Tamara xonim, Sodat Qobulova, qani? Qani Halima Nosirova? Ha? Qani Botir Zokirov? Farroz Zokirov qadriga yetibdir. Nima qarasa o'tib ketdi Halima Nosirova Sodiq qabul Yulduzxon qadriga yetib tur hozir. Shuning uchun iltimos qilaman. Qo'yinglar san'atkor yashab turgan hozirgi duo olgan, xalq tanigan, xalq artisti bo'lgan birovlarni borib ko'ynini topgan qadrli san'atkorlarimizni qadrlanglar iltimos sizlardan. Ko'p qiyinchilik ko'rganmiz, sabr qilganmiz va shu kunga yetdik. Allohga shukr muxlislarim Alloh rahmat qilsin, ko'p o'tib ketgan, ular farzandlari qolgan juda ham. Bular har bir muxlisimdan 3 tadan kamida 2 tadan muxlis qolgan. Ota-onasidan qolgan esa merosligan meros. Men bularga meros qolyapman. Lekin men Turkiyadan kelgandan keyin yoshlar, "Oy Yulduz Usmonova, xuddi podrushkaga qaraganda, oy. Men seni babushkinga shullayotganman." degim keladi. "Men seni babushkinga shullayotganman." Bular babushkalaring meni qo'shig'imda taskin topgan. Sizlar meni qo'shiqlarimda tug'ilgansizlar ko'p. Ana endi tushunib yetyapti. Hali aytdim-ku, sen osmonimga olib ketaman. Ikki daraxt, mana orzuga yetmoq oson emas. Mana shu qo'shiqlarda, mana shunaqa hamroz qo'shiqlarida. Bular hammasi shu qo'shiqlarda sevishganlar yana qaytib yarashi shunaqa ishlarni qilgan shu qo'shiqlar. Aslında maqsadi ham shuda san'atda. San'atni maqsadi shu, lekin san'atni maqsadini bilmagan odam "Men ijro etyapman. Haliga meni qo'shig'imni ijro etmasin" dedi. "Men butun dunyoga ruxsat beraman qo'shiqlarimni ijro etishda." Mana shu muhabbatni kimdir aytganda qo'shig'ini, uni avtori mana anaqa Shahboz degan bola. Hech narsa bo'lmasa, chunki olib kelganda bir pisnyushka edi-da. Pistashka edi-da, semichkadek chaqib otvoradigan qo'shiq edi. Olganimda xo'jayinim ham, ishchi guruhimiz ham, ansamblimiz ham menga "Dumzayim, nega bu qo'shiqni olding?" deb. "Sizlar jim turinglar" dedim. "Men hali sizga aytdim. Men aytdim, bilyapti-da, qanaqa ijro eta olaman." Uni melodiya anaqasini yo'nalishini sal boshqacharoq qilib, boshqa. Endi uni Shahboz ham keldi, o'zicha aytirib ketdi. "Bo'ldi, endi mana bo'ldi, bitta yurasan, ketaver" dedim. Ketgandan keyin studiyaga qulflanib olib, uni butunlay oyog'ini osmondan qilib boshqatdan ijro etdim. Va shu qo'shiq binoga keldi, choldirdik, boshqa qildik. Bir qo'shiqni binoga keltirish ijrochini o'ziga ham bog'liq. Eski qo'shiqlar, eski qo'shiqlar deyapsiz-da. Lekin juda ko'p yangi avlod uchun bularning hammasi yangi qo'shiq aslida. Aslında. Aslında yangi qo'shiq va bunda dardlari yangi. Bunda tajribalar bor bugun. Biz oldin qana qaytardik. Qancha baland bo'lsa shuncha yaxshi deb qichqiraverardik-da. O'zim yozganim uchun o'sha paytda yosh ekanman-da, orqani o'ylamasdan yozavergan ekanman. Shunaqa diapazon bilan hattoki ovozi yaxshi ham ayta olmaydi hozir uni-da. Mana Yulduz Turdiyeva to'g'ri aytdimi bizim mug'amchi qizimiz. Buxorolik. Ha, buxorolik qizimiz. Ovozi yaxshi, ovozi palaylari bor, boshqasi bor. Chu balana opa dedi. Lekin balanta aytsiz shirasi bo'lmaydi. Balanta aytsiz shirani aytolmaysiz. Shira qo'shila olmaydi.
Şu kızımız hem aşa tonlarını düşürüp icra ettip ete alı yaptı ayrım koşalarımı. Ve ruhsat beri yapman şunlarda icra etişe. Hemen icra et almaydı. Küp, bana ne için küp koşalar şu bugün geçe eşitli yaptı yu icra etilme yaptı. Kıyın eken. Uzun icra etip kıyınligini bugünkü günde bile yapma. Ya zor gene gelme. O şapayette bölünme gel. İcra, bana hazırım uzun icra etip ana kıyıp onu. Oy! Şuna kanakı gene gelme ne diyeyim ben. Ben hazır kıyınlarım yapayım çünkü ton çürdük. Çünkü nala koşuşum gerek. Eğer ben nala koşmasam depozonu kurtarıp ayıt oraya. Bakırsız nala kılalmıyorsunuz. Depozon bana bu. Şırası bu muydu? Şıra bu muydu? Avazda hastalık bu iş gerek. İcatkar barbaş hal dadını kuyleş gerek. Şerde dur, koşukta dur. Albatta hal kümülü bilen hamahayın bir asarlar yaratış gerek. Gülüsvana şunu hemişe dastan çıkarlar ve bundan kiyene hem şu halkın erkek kızı bulup kalışlarına tilek doğuşmaz. Şair sıfatlı elbette kitablar orkali, gözünde içtimai tarmaklar uf buldu, içtimai tarmaklar orkalıdır. Başka şeylerimiz yazgın, şu maşklarımız muhlislerini topuyordukendir. Lekin varım koşuklar kanatıda yetip boruyordukendir ki bu elbette bu Xudonun bir inoyati, opalı malakaları, tecrübeler juda katta. Çünkü hayot ne kadar mashhur bo'lmasin, ne kadar bir nazardagi inson bo'lmasin, Gulsimonani ko'p sinadi. O'ylaymanki, o'zini ijodi bilan, o'zini o'sha xalqimiz qalbida qolgan va qoladigan ajoyib bir qo'shiqlari bilan opa ko'p oqladilar. Xudo xolasa xalqni mehrin qozonish, xalqni sevimli bir insoniga aylanish juda qiyin, lekin sharafli. Opa shuni uddaladilar. Biz ham hamisha havasdamiz, hamisha bir yaxshi niyatda yaxshiliklar tilaymiz. 60'ın ostonasiga o'yla, hayollar. Men o'zimni hech kim 60 ostonasiman deb bilmayman. Ishoninglar. Men o'zimni bilmiyorum şu derecede Allah'a bir adet, bir hesap şükür. Uzun şunçeli bantman ki, bana onun da başka adam olsa, ağrıgan ayağı için, ağrıgan beli için, bana zararlı da var. Lekin ben en kereki hayattaki en korkunçluğu bugün karlıktan havatır oluyetkenim yok. En kereki iman tarafım küçüğe bari yaptı. İlmimi kılıp bari yaptı. İbadetim cahide buluşuyor, hareket kılıp bari yaptı. Bu, ben bile Allah'ın ortasındaki narsa. Bundan könüm tok, hareketim var, herkese niyetim doğru inşallah. Hala ki imansız karışlıktan asrasın dedi yo. Lekin ben uzunumu cüde yaş kız kılama. Ben hala sizge ettim o, ben bir hakep ayette yaşlarda biz fukus etse dedi yo. Ditsizliğini görsem, ayteman ki yaşlık bu ditsiz digenemez de. Yaşlıkta kim ne kiyse kiyişemez, dit bilen. Az yine konservatif istem gerek. Mana shu ko'chada xuliganka bo'lishimga konservativnistim bor edi. Men o'zgina konservator edim. Mana hozir ham shu narsa bor. Kerakli joyda konservator bo'laman. Kerakli joyda erkinman juda. Kerakli joyda konservatorman. Stroga eski aniq uslubga turib olaman. Qabul qilmayman hamma narsani. Endi kim nima chiqarsa qabul qilish degani emas. Men erkin odamman. Menga masalan deylik, siz qaror chiqardingiz deb bu menga ma'qul emas. Qaror qarordir, lekin men bo'ysunishim bu boshqa masala. Ben kabul kılayıp yok mu? Şunu yapsın mı? Şunun için erkinlik için kalış gerek. Odan fikrini aytabiliş gerek. Bana bugünkü kararlar çıkı yaptı. Bugünkü kararlar, bu devlet çıkar yaptı, devlet uzuğu yaptı. En katta hatayımız şunda. Bizi icadımızda. Dehkan icatkar emez mi? Öyle siz bir selefan oylayıp tapadı, bu yan bir icatkarlık. Öyle siz içi gelin bir nesele sekin çip çıkadı mı? Bu yan bir icatkarlık tarafı. O da rakı, bu da rakı payvant kılasın. Payvant kılasın, oturup oylaysan fikir mi? Bu yan bir icatkarlık tarafı. Mesela, kareyler okuyla şu karar sizge doğru kele yaptı mı, yok mu? Ne mi için bu karar çıkı yaptı? Keçe kanakaydı bu karar. Ertekin bana ballarım ne makaladı, bana yerim ne makaladı? Ertekin bir de karar gitti bakım etsiz, yerizge şart dedi, egedar çıkadı, anı karar bulan dedi. Oturu uğrasam, ben haberim yok eken bende. Şunun için her bir kararını, bana kan da her bir ailede gıyvat kılıp gəpirsələrin, hud düşünəqe gıyvat kılıp, maşı karar, maşınaqa çaynalıp gəpirip, mağızı çıkış gerek, mazası çıkış gerek de. Ben bugünkü günde şuna kadar, o zaman aldığın itibar kılmazdım. Karasam, küp anakamızda işimizde ziyanı, tosuqlık tarafı buladığım oldu. Nema
qanaqa qanaqa qaror ishlayapti. Shuning uchun qarorlar chiqqanda fikrni ayta bilish uchun ularni bilish kerak. Ishimizga kerak ekan. Ha medik bo'ling, ha dehqon bo'ling, ha rejissor bo'ling. Ishlab tijoratchimiz hammamiz. Hammamiz nonimizni topyapmiz shu ishimiz orqasidan. Demak, bu qarorlar bizga kerak. Ertaga qaysi joydan sandan qirqmoqchi, boshidanmi, orqasidanmi, oyog'ini uchidanmi, panjalayini qirqmoqchimi bu qaror bilan bilishing kerak. Ya senga ko'kartiryaptimi, o'g'itmi senga nima u? Biz bilmasak, bugungi kunda sal sharoitlar o'zgardi, men konservatorman. Lekin bu masalada men shu oxirgi paytda qarorlarga e'tibor bo'ladigan va qarorlar qanday ishlayapti. Qanaqa eshik topib olishyapti o'ziga. Bunga qarab ana qilaman. Chunki yuristlikni o'qiganim uchun ham o'zimni tabiatim ham shunaqa ikir-chikir ko'vladigan odatim bor. Analiz qilaveraman. Analiz qilaveraman, fikr qilaveraman yerga borib. Shuning uchun o'zimni ijodimda ham shunaqa biz hali time out olganimiz ham ishchi guruhi bilan bizaga hozir fikrlashga, xalqni ichida yurib, xalqni fikrini bilish shart. Biz xalqni fikrini bilmasak, bugungi mana ko'p o'tib ketdi. Bir qator deymizmi? Bir qator, bir pokoleniya o'tdi mana muxlislarim. Boshqa yangi pokoleniya qo'shildi. Lekin ularning fikri o'zgaryapti. Men o'rganishim shart ularda. Keyin yana 3-4 yil bemalol konsertim bera olaman. Chunki ularning o'sib borishi jarayoni anaqasini bilasan. O'zingizni isloq qilishingiz shart. Shart. Qanaqa qilib men nimani chiqib gapiraman bularga? Nimani chiqib har birta qo'shig'imni quloq soladi muxlis? Men nima deb chiqib iddao qilaman bu yerda? Nima deyapsan sen demaydimi? Hayotda nima yashayapti, qanday yashayapti bilishimiz shart. Qo'shiq qanotida uchmoq ko'p yaxshi. Uchamiz deysanmi? Mayli, xo'p, yaxshi. Tomog'ida tosh bor, ba'zi qofizdan bitgan quloq uchun bitta cho'p yaxshi. Darhaqiqat, bugun estradamizga kirib kelayotgan ayrim yoshlarimiz na so'z ustida, na o'zlari ustida ishlamayapti. Mana bu agar biz mikrofonni ovoz kuchaytirgichlarni o'chirib qo'ysak, bu hofizlar o'shalar bilan birga o'chadi. O'zi bir ko'nglini ochib, qo'liga mikrofon olmasdan bir yayrab xirgoyi ham qilib bera olmaydi. Shuning uchun o'ylaymanki, yana aytaman, so'zim avvalida aytgandek, qo'shiq yashab qolishi uchun, qo'shiq millatni kuyiga, dardiga aylanishi uchun, u millat bilan birga yashash uchun inson o'zini azgina koyitish kerak. Har qanday iste'dod sohibini ham asosiy yuziga chiqish uchun asosiy imkoniyati bu 99% mehnat. Yulduzda ana shu mehnat bor. Agar kami ko'sta bo'lsa uzr so'rayman muxlislarimizdan ham. Lekin endi bir g'ipatda emotsiya kirib aytaman. Eng keragi hammanglar o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Biz san'atkorlar qo'limizdan kelganicha ijod qilaveramiz. Yulduz Usmonova inshaalloh o'lib-o'lgungacha sahnada bo'lish majburiyati ham bor. Ham sizlarni oldingizda avval Allohning oldida xayrli ishlarga xizmat qilish uchun ham bizni xo'jayinning oldida so'z berganman. Xudo xolasa Alloh nasib qilgan paytgacha o'lib-o'lgungacha Xudo xolasa sizlarga xizmat qilish bilan harakatda bo'laman. Sizlarga kerakli qo'shiqlarni ijro etishga harakat qilaman. Yoshlarni yetishtirishga harakat qilyapman. Nima deydi? İmkan kadar, imkan kadar. Lekin hali ki siz aytmoqchi, birovni o'rnini birov bosmaydi. Lekin har bir qushni o'zini joyi bor. Qishda qarg'ani qag'illashi ham yoqadi. Qishda. Bahorda masting. Qishda bulbul sayrasa erish tuyuladi qulog'ingizga. Tushunyapsizmi? Shuning uchun qarg'ani ham o'zini nima deydi, chakalakzori bor, bilmayman, anaqasi bor. Chakalakzorda ko'proq bulbullar yuradi. Shuning uchun men ham ikir-chikirda yursam kerak chakalakzorda press qilinib. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, hammamiz hayotda o'zimizni o'rnimizni topib, ishimizni qilsak, sifatga erishaveramiz va sifatli narsani orqasidan Allohning izniyla harakatingni qilaverma, barakatingni beraman deydi xalq. Ergashaveradi. Qarg'alarni esdan chiqarmaganingiz uchun ham qadrlaysiz-da. Rahmat. Ba'zilar bor, faqat bulbullar qolish kerak maydonda deydi-ku. Yo'q. O'zini joyi bor. O'zini joyi bor. Shu uchun ham yulduz sizda, opa. Mana yoshlarga, tineyjerlar bor. Umuman hali turmushga chiqmagan, haligi reperlarni eshitadi, haligi gassalinalarni eshitib ketib ana qilishadi. Ularga gapirish ham mumkin emas psixologiya bo'yicha. Ular qulog'iga gap olmaydi. Hayot bir tarsaki uradi-yu.
Keyin o'zining oilasidan ikkinchi tarsakisini oladi. Aşında sekin Yulduz Usmonovani qo'shnilarini oxtarishni boshlaydi. Mahmud Toyir, Muhammad Yusuf, Iqbol Mirzolarni oxtarishni boshlashadi. Amir Xudoyberdilarni oxtarishni boshlashadi. Bu 25-30 yoshdan keyingi. Vaqt bilan bog'liq. Vaqt bilan. Shuning uchun qarg'alar tinejerlarga ham kerak. Rahmat kattakon, sog' bo'ling.